Mana xudo xohlasa 30 metrligimiz ko'tarildi mana. Xudolar mana. Mana ketdi, mana ko'tarib qo'yyapti kran mana. Xudo xohlasa mana 30 metr. Mana inshaalloh ko'z tegmasin. Mana shuni ko'taryapmiz mana, qo'yyapti kran. Kran ko'tarib qo'yyapti mana xohlasa. Konvert tomonimiz mana. Ko'tarilib ketdi. Xudo xohlasa. Qo'yyapti kranimiz. Ha? Joy bo'lyapti. Ha. Xudo xohlasa 30 metrligimiz mana qo'yildi. Inshaalloh ko'raverasizlar.